Salom muxlislar. Ushbu video Priyanka Chopra haqidagi, ko'pchilikka noma'lum bo'lgan 12 ta faktlar haqida. Hind yulduzi Priyanka Chopra mahorati va go'zal qiyofasi bilan nafaqat Bollywood, balki Gollywood filmlarida ham esda qolarli rollari bilan yaxshi ma'lum. Marhamat, eng talabgir aktrisalardan biri bo'lgan Priyanka haqidagi qiziqarli faktlarni havola etamiz. Birinchi fakt. Aktrisa ilk bor Baza Quantico serialining kastingida ishtirok etgan. Bunga qadar 10 ga yaqin filmda suratga tushgan bo'lsa ham, ularning hech biriga casting orqali qabul qilinmagan. 2000-yil dunyo go'zali deb topilgan. Keyin esa ijro mahorati sabab boshqa filmlarga ham taklif qilingan va castingga hojat bo'lmagan. Shu sabab aktrisa castingdan avval qattiq hayajonlangan, ammo 50 ga yaqin filmda suratga tushganini eslab, o'zini qo'lga olgan va rolni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lgan. Ikkinchi fakt. Priyanka Amerika serialida suratga tushgan ilk Bollywood aktrisasi. 3-chi fakt. U 2013-yilda Disney'ning Samolyotlar multfilmidagi Ishani qahramoniga ovoz bergan. 4-chi fakt. Priyanka onasi bilan birga Purple Pebble Pictures kino kompaniyasiga egalik qiladi. Kompaniya kam byudjetli film suratga olishga ixtisoslashgan bo'lib, yosh ssenariy mualliflari, rejissyor texnik xodimlar o'zini tanitishga yordam beradi. 5-chi fakt. Chopra xonim nafaqat aktrisa, balki xonanda sifatida ham ma'lum. 6-chi fakt. Bundan tashqari, taniqli gazeta va jurnallarda Priyankaning mualliflik maqolalari ham chop etiladi. 7-chi fakt. Priyanka memuar yozadi va karyera gullab yashnagan odamlar bilan bo'lishish mumkin bo'lgan voqealar bor vaqtda memuar yozish kerak deb biladi. Uning qalamiga mansub tugallanmagan deb nomlangan memuar 2020-yilning so'ngiga qadar taqdim qilindi. 8-chi fakt. Aktrisa xayriya ishlari bilan ham faol qatnashadi. 9-chi fakt. U uzoq vaqtdan buyon UNICEFning ko'ngilli elchisi hisoblanadi. 10-chi fakt. Bollywood yulduzi Gersoginya Megan Markle bilan yaxshi do'stona aloqada. Malika bilan ziyofatlardan birida tanishgan aktrisa qirollik oilasi vakillarining nikoh marosimiga ham taklif qilingan. 11-chi fakt. 2016-yilda u Hindistonning eng yuksak mukofotlardan biri bo'lgan Padma Shri'ni qo'lga kiritgan. 12-chi fakt. Priyankaning I Can't Make You Love Me nomli uncha mashhur bo'lmagan qo'shig'iga olingan klipda aktyor Milo Ventimiglia suratga tushgan.